Akasi shoshilib qolmaydi. Qo'yimga o'pkalagisizlar, 5 minutda olib keladi. Sizlarni ishinglar ancha tozalanganini o'zinglar bilasizlar. Подводка, kiprik qo'yib, невеста larga ko'pchilik shunaqa makiyaj qiladi. Карандаш degani tushunmaydi, qiyin bo'ladi. Mana shu yerdan chizib olamiz. O'zini кисть larida qilinglar qizlar, boshqa кисть larda chiqmaydi, yoyilib ketadi. Keyin kerak o'zidagi mana светлый tonli, светлый aytishadi. Kelin Nechinchi yilsiz? 85. Ket ekansiz. Chiqarib olamiz. Bizani ham qishlog'imizda 15 000ga ham Cho'ngroq nima, lekin qorong'u yo'q. Kerak emas. Farq oldida. Shu qilmayapmiz hali. Telefon yo boshqa. Dars o'rganishdan yaxshida, a klientlar vaqtida mana shunaqa Xo'jalik jihatlar, man qachonki платный yoqtirsam, резкий pulim ularga to'lov bo'lib ketar ekan. Hamma YouTube'dan ketdi. Instagramdan ham keladi, Instagramdan ham rosa ko'p keladi menga. Yo'q, anaqa. O'sha жаловаться. Ha, blok qo'yadi, 90 000. A bozorda bu 100 000. Bu 100 000. Bu bozorda 100 000. Yo'q, u boshqa. Har firma olib keladi. Salom. Meni. Nima? Boshqacha obrazlarni qilamiz. Без эффект ham chiroyli, yumi. Shu chiroyli. O'zi ham chiroyli. Ertaga.